Assalomu alaykum, YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun men sizlar bilan g'ariblik, ya'ni kambag'allik haqida o'z tushunchalarim bilan o'rtoqlashmoqchiman. O'z fikr va mulohazalaringizni yozib qoldirsangiz, xursand bo'lar edim. Salbiy bo'lsa ham. G'ariblik. Zamon senda hech ayb yo'q, boshga balo g'ariblik. Mo'minni xo'rlamoq oson, ko'ngli yaro g'ariblik. Ko'hna dunyo zulmatinda yolg'iz tanho g'ariblik. Sening noming badnom ekan olam aro g'ariblik. Nokaslardan berkingandan yuzi qaro g'ariblik. Ko'rgan bilgan qochar sendan, bu ne savdo g'ariblik. Ko'rmadim hech bir zamonda adolatli qozini. Ulushing tortgan chog'inda haq turgan tarozini. Ko'rmadim, ey ahli jahon, g'arib e'tirozini. Qancha xo'rlik ko'rsa hamki, chiqarmas ovozini. Go'yo hamma xayrixohdek bildirar dil rozini. Pok nomingga loy chalpashar berib baho g'ariblik. Poy kelganda ko'rsatdi joy, to'shab to'shak qatma-qat. Sening joying xilvatdadir, aytib bo'lmas nomi bad. Senda boru senga yo'qdir, derlar mehr oqibat. Barchalar xushvaqt hayotda, sen chekursan aziyat. Hayot seni sinamoqda, beshikdan to oxirat. Yaratganga yolvorursan, izlab panoh g'ariblik. Bu hayotda olchoq haqdor, talanguvchi o'zingsan. Barcha topgan oshing oshar, yalanguvchi o'zingsan. Yov yo'liga g'ov bo'lishga shaylanguvchi o'zingsan. Muqaddas tuprog'ing yonsa, qalanguvchi o'zingsan. Yov qo'lida bandi qo'lga aylanguvchi o'zingsan. Boshga tushgan savdolardan bo'lding paydo g'ariblik. Qul edik biz, bo'ldik ozod, faqat sen sarsonisan. G'animlarning eshigida rizqning sargardonisan. Qor yomg'irda emaklab siyosat qurbonisan. Fikr ayla, Bobomurod, sen zamin mehmonisan. Bir burda nonni topguncha o'ksik dil vayronisan. Bilmam, egilgan boshingga buncha g'avg'o g'ariblik.